Urush va tinchlik so'zlari qanchalar bir-biriga qarama-qarshi bo'lsa, shunchalar egiz va doimo qiyoslab kelinadigan tushunchalardir. Bugungi tinch farovon hayot aslida qanchadan-qancha qonlar va jonlar evaziga kelganiga tarix guvoh. Shu bois osuda hayotimiz uchun kurashgan yurtdoshlarimizni qanchalar e'zozlasak, shunchalar kam. Xotira va qadrlash kuni munosabati bilan Yoshlar ishlari agentligi Sergeli tumani bo'limi tomonidan tumanda istiqomat qiluvchi 2-chi jahon urushi qatnashchilari holidan xabar olindi. Olamota Qurbonov Sergeli tumanidagi Xalqobod mahallasida yashaydi. Bu yil 95 yoshni qarshilagan otaxon ayni yigitlik chog'ida urushning qaqshatkich zarbalarini boshidan kechirdi. Urushning mislsiz yo'qotishlari yu talofatlariga guvoh bo'ldi. Ayni paytda keksalik gashtini surayotgan otaxon ko'p musibatlar olib kelgan o'sha mashum kunlarni shunday xotirlaydi. Hammasidan yomonni chiyopin ozod bo'lish uchun harakatda o'zi juda ham mustahkam etgan ekan atrofini. O'zim ham shu yerda bomba tushib ko'tarib bergandan shu qo'llari asab tizimi ishdan chiqqan. Urushdan keyin Olamota qishloq xo'jaligi sohasida tahsil oldi va uzoq yillar davomida shu yo'nalishda ishlab soha rivojiga hissa qo'shdi. Suhbat chog'ida Olamota tinchlikni qadriga yetish kerakligini bot-bot takrorlab, mehnatkashlik, halollik, mehr-oqibat insonni bezab turadigan eng oliy fazilat ekanini ta'kidladi. Tumanning Uchuvchilar mahallasida yashovchi 2-chi jahon urushi faxriysi Yunis Garchakov 1922 yilda Rossiyaning Bolshaya Polyana qishlog'ida tug'ilgan, taqdir taqozosi bilan O'zbekistonga kelib yashay boshlagan. Urushga safar bar etilganida esa 18 yoshda bo'lgan. 99 yoshni qarshilagan bu otaxonning ayni paytda sog'ligida muammosi bo'lgani bois suhbatlashish imkoni bo'lmadi. Sergeli tumanimizda hozirgi kunda 3 nafar urush faxriysi istiqomat qilmoqda. Tuman hokimligi va tegishli tashkilotlar bilan birgalikda urush faxriylarini oyiga 2 martadan demak holdan xabar olib, ularni uydagi muammolarni doimiy ravishda o'rganib boriladi. Undan tashqari bu otaxonlarimiz vatanimiz uchun qilgan mehnatlari har doim qadrlanib, tuman sog'liqni saqlash bo'limi tomonidan shifokorlar, hamshiralar biriktirilgan. Maqsad esa hozirgi osoyishta kunlarimiz uchun kurashgan urush faxriylarini asrash, ularga ehtirom ko'rsatish, toki yoshlarimiz bu tinchlikni qadriga yetishsin.